Şuna Gaspitanli bozoru yönüde joylaşken 120 kvadrat yengi ofisimizi bana bir oda Gaspitanli bozor. Yol yüzdeki 9 eteşkede icerege 120 kvadratli ofisimizi. Oldu tarafı korvatken ile de zilonun zonu alıqı koyulgen. Çıralı buruşçatke bir o tarafımızın maşını koyuş uçun parkovkaları bor. Oldu da fıxadnoy eşigimizi ve bu da çıralı oynalı koyulgen. Hoz mensilegi planirovkasını korsatıp tanıştırıp otama. Fasadlarımızdan hem korvatken ile de bana başlangıç çıralı remontlı koyulgen. Kirishimizni bilan ko'rayotgan edik. Mana shunaqa katta yo'ligimiz qilingan. Bu yerga bemalol reception quvorsa bo'ladi. Shuni kirishimizni bilan chap qo'limizda birinchi xonamizda joylashgan. Har bitta xonamizda o'zining konditsionerlari qo'yilgan. Va bu yo tarafda oldi tarafga qaragan oynamiz. Duvorimizning ko'rinishi 120 kvadrat. Bu bitta direktorski xonamiz bo'ldi. Keyin kirishimiz bilan shunda o'ng qo'limizda sanuzelimiz joylashgan. Podest tarafdan kiruvish eshigimiz va shunda yonida o'zini sanuzeli bo'tda joylashgan. Keyingi xonamiz bo'lsa bu yana bitta katta xona. Bu xonamizdan ham o'zini konditsionerlari qo'yilgan ko'rayotganingizda. Bu xonamizdan balkon tarafga chiqsa ham bo'ladi. Hozir men sizlarga balkonimizga chiqib, balkonimizni ham ko'rsatib o'taman. Uchinchi xonamizga joylashgan bu yerda. Shunda oynaları yo'lli yuziga qaragan. Keyin mana shu uzun koridorimizdan ham o'zini ko'rayotganingizda konditsioneri bor. Bu yerdan balkonimizga o'tiladi. Balkonda ham katta xona qilib foydalansa bo'ladi. Mana shunda cherkovi ro'parasida joylashgan ko'rayotganingizda yo'lli yuzida bu yerda mana Mirobod bozorini chorrahasi joylashgan joyi juda zo'r joy, lokatsiya, ya'ni bemalol tushuntirsanglar adresi odam bemalol topib kela oladi. Ijaraga topshirilyapti. Mana shu joy egalarining telefon nomerini yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib, yana to'liq ma'lumotni joy egalaridan olasizlar. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Mirot foydali reklama asosida biznesingiz uchun ideal taklif.